har birimiz davlat tiliga bo'lgan e'tiborni mustaqillikka bo'lgan e'tibor deb, davlat tiliga ehtirom va sadoqatni ona vatanga ehtirom va sadoqat deb bilishimiz, shunday qarashni hayotimiz qoidasiga aylantirishimiz zarur. 21-oktyabr sanasi yurtimizda o'zbek tili bayrami kuni deb belgilandi. 21-oktyabr qaysi bayram nishonlaymiz? O'zbek tili bayrami. Yaxshi. Ma'lumki, o'zlikni anglash, milliy ong va tafakkurning ifodasi, avlodlar o'rtasidagi ruhiy ma'naviy bog'liqlik til orqali namoyon bo'lar ekan. Jamiki ezgu fazilatlar inson qalbida avvalo ona allasi, ona tilining betakror jozibasi bilan singadi. Ona tili bu millatning ruhidir. Ona tili millatning ruhi. Ona tili elning gavhari. Ona tilini hurmatlagan, onasini hurmatlagan. Ona tilini unutgan, o'zligini yo'qotgan. Ona tili elning vali. Ona tili mehr va iftixori. Ona tili ma'naviyat kaliti. Ona tilini bilish, millatga xizmat qilish. Ona tili ko'zgusi. Qalb ko'zgusi. Ona tili vatanligingiz. Bu Taqdir shul, bu jahoniy iroda, tillar yo'qolur butkul, bir til qolur dunyoda. Ey bois pastga tushgin, bu gap chiqdi qayerdan? Navoiy bilan Pushkin turib keldi qabrdan. Kimlar g'azab, kim hayron, chiqib keldilar qator. Dante, Schiller va Bayron, Firdavsi, Balzac tayyor. Va'zingni qo'y birodar, sen aytganing bo'lmaydi. Barcha dedi barobar, ona tilim o'lmaydi. Hey, bu qanday aqida, qo'lida tabarruk jon, go'zal Forsiy haqida ruboiy aytdi hayyom, ehtirosli otashdir, beranji so'rg noron, nahotki farangli til yo'qolgusi bir zamon. Neruda lorka turdi, Cervantesning yoniga, kim qasd etib tug'urdi ona tilim joniga. Huzurli yondi ozar, tilga guldek so'nmaydi. Barcha dedi barobar, ona tilim o'lmaydi. Qilganlarni yoqtirmadim. She'r yozdim, bo'lak ishni qotirmadim. Tilim turib o'z tilimda gapirmadim. Bir eslasam eziladi bag'ri tilim. Ona tilim, kechir meni ona tilim. Onam erkan deb quchganda tunlar yarim, erkim yo'q deb zirqiradi bir joylarim. Parovozni hansiratgan bug'doylarim, oltinlarim, madallarim, ipaklarim. Ona tilim, kechir meni ona tilim. Kimlar uchun biz edik bir badaviylar, o'zbekni qon qaqshatganni o'zbek siylar. Ustimizdan qon kuzatib yastalarimiz handalakdek tilim, ona tilim. Kechir meni ona tilim. Kimdir mayda millat bo'ldi, kimdir katta. Katta millat afandisi yo'qdir hatto, biz piyoda, biz boqqanlar yurdi otda. Zulm o'tsa, faqat sendan o'tdi zulm. Ona tilim. Kechir meni ona tilim.